Mana kun salqin. Xudo xolasa bugun Norvegiyadamiz. Assalomu alaykum hammaga. Mana Ruslan keldi, bugun birga uchrashdik. Ko'rishmaganimizda ham 1 yillar bo'lib qoldimi deyman Ruslan? Ha, shunday. Bugun hozir soatni ham aytaman, mana Norvegiyada lekin o'zi salqin. Dengiz bo'yidamiz. Bugun chistoni 11 avgust 2023 yil. Soat ham 19:52. 8 minutga ham 8 bo'libdi, 7:52 soat. Kun o'zi salqin, yoz o'tib bo'ldi. Yevropada o'zi salqin keldi. Sovuq bo'ldi, ha? Ha, o'zi salqin. Xudo xolasa ovqatni boshlaymiz endi nasib. Ha, boshladik. Bitta osh qilaylik. Nasib, boshladik. Odamlar osh pishirib beraylik. Birgalikda.